Assalomu alaykum, hurmatli aziz muxlislar. Mana bugun biz yanvar oyida bo'lib o'tadigan konsertimizga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Va bugun duet yozyapmiz. Kim bilan? Kim bilan? Kutilmagan odam bilan. Mana ular. Sevinch Mominova. Shuning uchun mana kiyimlarimizni ham bir xil kiyib keldik. Kelishib olgan. Xudo xohlasa zo'r klip bo'ladi. Qo'shiq bo'ladi, duet. Xudo xohlasa. Klipi ham bor. Mana sound tanamasini qo'yib beraylik, lekin ashulasi yo'q. Solo yo'q. Solo bak.